Voy. Bizdan chegirmalar ham qilib beramiz. Albatta, narxlar arzonligi sizni e'tiboringizni tortishi mumkin, lekin haqiqiy sifat hamda brend bu sizni yugurish yoki yugurmasligingizga kafolat beradi. Biz массажный kreslolarımizga 3 yil kafolat beramiz hamda O'zbekiston ichki bozorida 16 yildan beri o'z ish faoliyatimizni olib boramiz. Biz haqiqiy metall ishlatamiz hamda eko ko'chani eng sifatlisini. Gap isboti bilan deganda, Qazi mahalladagi do'konimizga tashrif buyursanglar, buni o'z ko'zinglar bilan ko'rsanglar bo'ladi. Haqiqiy metall hamda professional gel roliklar bilan jihozlangan. Массажный kreslolarimizni og'irligi 80 kilo, 90 kilodan boshlab 200 kilogacha mavjud. Bemalol do'konimizga tashrif buyurib, bepul demo sinovini o'tkazsanglar bo'ladi. Hamda 30 dan ortiq modellarimizni hamyonbop narxida qilib berib, bu narxdan tashqari sizlar uchun do'konimiz nomidan chiroyli bonuslarimiz ham bor. Qazi mahallada barchalarni kutib qolamiz.